Hammaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hormanglar. Sizlar bilan har doimgidek men shu mashina bozoridan Javlonbek Masharipov, boshqa kim bo'ladi, to'g'rimi? Xo'p, kechki bozor qo'ldan kelgancha aralashib, bir liniya chiqarib beraman sizlarga. Shu video davomida arzoni chiqishi mumkin, qimmati chiqishi mumkin. Arzon chiqsa, jam sirasi bosib bersangiz, xudo xolasa mashina olib qolarsizlar, balkim maksimal darajada savdolashamiz. Mana ularni ko'rib boraverasizlar. 1 millionda ho'kizni yeyali, podpiska tashlab qo'yinglar, ko'rib tursalar, lekin podpiska tashlamaysizlar. Qani, chalim tezroq ko'paysak shunchalim yaxshi. Like, podpiska, kommentariy, boshqa hech narsa so'ra olmaydi. Karta nomeri yo'q, hech narsa yo'q. 1-2 knopka bo'lgani. Ketdik, yana shundan ketamiz. Biroq sotibmi ekan shundan? Qani bir ko'rib boraylik, qancha ketdi? Sotildimi? Yo'q, yo'q. Qaytdimi? Yo'q. Bo'ldi. Arzon bo'lsa ayting, ketadi. 24 10 ming yuan. Necha so'm? 53 54 bitam. 53 bitam naqda. Beramiz uni. Telefon nomeringizni ayting. 94lik 763 60 90. Metamam? Pokoleniya bor. Pokoleniya meta o'rnatilgan 24-yil. Necha yurgan dedingiz? 11 ming yurgan. Egadanmi? Yo'q. 153 million. Yo'q, nalichi bo'lsa beramiz. Nalichi bo'lsa 1 million tashkili ketdi. Sizni kisangizdan. Shunda 152 bo'ladi, to'g'rimi? Bo'ldi, uraversizlar. Ketdi. Hov, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Arzon narxdami? Arzon narx. Shikolat bahami? Odim. Ketdi, qani eshitadi? 2020-yil. Hava. 66 ming. Aha. Monitori bor. Mexanika ikkinchi paytda. Ikkinchi paytda rodnoy 100% rodnoy. Bu firmacha rodnoy. Xo'p. Bo'sh balon diskalar. Aha, aha, avtomat korobka diska. Metan maji bor. Necha so'm? 130. 25. 28. 25. Kelishtiramiz shikolat. Bitami? Bitiraveramiz. Nomeringizni ayting. 91 dan 434 0161. Hammani javobmi? 100%. 20-yil. 20-yil. Tamom, yurganimiz uniki. 100%. Naqd ikkilamchisi farqi yo'q. Sog' bo'ling. Ketdi. Nomerini aytdingiz axir. Xo'p, Yasurli nedasiz? Assalomu alaykum, nechisiz? 23. 23. Gentra. Avtomat korobka, lyuksiz. Zeus. 4-pokoleniya metan. Klapanlar bu yan tarafida idealniy, tuzilmagan. Xullas, ABS bor. O'zini akkumulyatori. Balonga keladigan bo'lsak, balandini yumshoq balon o'rnatilgan. Kraska neda bor? Yasurli? Rodnoy, ha? Hamma narsasi bor. Hech navrat o'tatib o'tirmaysizlar ekan. Endi monitorlar ham bor ekan, 2 dona baqachalar ko'zli. Necha so'm, Yasurli? 60 165 aytaman, kelishamiz. Qorani rengini aytdingiz, Yasurli. Ya endi bozor aytiladi. Tushunib turibman, Yasurli. Ish o'xshashi uchun arzonroq qo'yib beraylik, xudo xolasa. Siz ham tirikchiligingizni bilib turibman shu orqali. 2 so'm, 3 so'm qo'yib o'tirib bersangiz, xudo xolasa o'xshab ketadi. 58 atrofiga ketami? Yo'q, yo'q, 60 bo'lsa ketadi. 60 bitadi, ha, unda. Telefon nomeringiz? 97lik 518 11 66. Bo'ldi. Tamom. Yana. Xo'p, zo'r, zo'r. Yaxshi. Do'stlar, sizlar meni Telegram kanalimda, oh, biling. Bu zbros atladim, bu telefonni aytgancha sotib berjakman buni. Bunimi? Necha uchnimi? 2018-yil. 18. Avtomat korobka. GK2. O'zini diskasi. Bir ravon ekan, ha? Ravon, ha. Yumshoq balon tozasidan. Kraska niyerda bu eng asosiysi? Kraska rodnoy bu. 100%. 100% rodnoy. Yurgani? Yurgani 103 ming yuribdi. Necha so'm? Buni 103 bo'lsa beramiz, bitadi. Bitadi ona emas. Bundan kelishing yaxshimi? Endi zo'r o'zi. Tushunib turibman. 103 ming yurgan axir zo'r bo'lgani bilan. 103 ming ham 18-yil. Ustuna bir 10 million, 13 million qo'ysa 22 larni ham berishi mumkin-da. Ana shunda fikrlaydi. Hozir shunda fikrlaydi odamlar. Ya'ni bir so'm qaytib beramiz, 102 bo'lsa beramiz. Aka, takiz 100 atali. 100 to'g'ri kelmaydi. Nomingizni 50lik 506 52 52. Bo'ldi. Aka, bir mashinadan tushirib boradirman. Ko'payib ketadi-da minut. Sizlar mana hali Telegram kanalimda yo'qsizlar. Bu yerda arzon narxlarda mashina chiqib turibdi, xudo xolasa. Rossiyada ham Instagram ishlamasligi mumkin-ku, osilib ishchida. YouTube osilib ishlashi mumkin. Telegram video ostida bo'ladi yana. Birinchi kommentariy yozgan joyda Telegram kanali bo'ladi. Sotildimi, shep? Shuni. Ha? Bumi? Bu 18 madi, 20 madi? 20 bu. 2020-yil Nexia 3. 4-pokoleniya metan. Klapon tuzilmagan, switch kirishga ham ochilmagan, kapotida kraska bor ekan. Yumshoq ne o'zini zavodskoy pokrishkasi. Chexol, pexol, xullas deflektorlari hamma narsasi bor. To'g'rimi? Shuncha. Kapotdan tashqari boshqa yerida krasiya bormi? Yo'q, yo'q. Yo'q. 20-yil yurgani? Yurgani 75 ming. Halol? Halol, halol. Tekshirtiradi. Bo'ladi. Necha so'm? Mana 95 aytibman. Aytilishi. Aytilishi. Necha beramiz? 90. 92 bo'lsa. 90. 92 bo'lsa. Yana 90 deb kelishmadikmi? O'zimcha 91 bo'lsa beraman. 90. 90. Yaxshi, 91 bilan. Telefon nomer? 91lik 427 50 60. 50 60. Просто mana Instagram ham tushirdik-da. Qaysi? Keyingi mashina. Cobalt 2000-yil? 21-yil. Ha, 24-yil. Avtomat korobka. Metan 3-pokoleniya. Bu taraf ham klapon tuzilmagan. O'zi klapon tuzilmagan deb nechun aytamiz do'stlar? Masalan, yana 3-pokoleniya-ku. Kollektor orqali ketadi bunda. Buni rani pozni degan narsasi bor. Programmani to'g'ri urishda bor-da. Agar motor osti tor ishlaydigan bo'lsa, bu albatta klaponi buzilishi mumkin. Metandan ustasini yaxshisini tushadigan bo'lsa, mashinalar 100 mingmi, 50 ming, 100 ming yursa ham go'ymaydi. Shunday mashinalar bor, salonni olib chiqadi, 3000, 4000 da go'yadi. Ana shunday. Xullas, tushuntirdim deb o'ylayman, nima qilib yetdi demanglar. 21 ming kilometr yo'l, 24-yil metani bor, yumshoq balon bor, mashina tayyor narsa. Puli necha so'm? 55. 55. 852 ga bitadi. 50. 50 ga bitadi. 50 ham bitadi. 50 ham bitadi. U hisob. 49 ham bitar unda? Yo'q, yo'q. 49. Kraska yo'q. Yo'q, yo'q. 150 million so'm, normal baho do'stlar. Telefon nomer 90lik 079 95 45. Buni tushirdik, buni tushirdik, buni tushirdik. Keyin bunga keladigan bo'lsak. Nachun? Televideniyadan ham odam chiqardim, hey. Televideniyadan inson. Oldirdik deyishdi. Yine bu ne diyor Afg'onistonda, buni abi. Yo'q, hozir Instagramga zaryadim qolmadi. O'chib qoldi. YouTube turtibmiz. Qolmabdi. Necha so'm üstünde o'tibdi endi? 1 million üstünde. Bilmasdan tashani Javlonbek keldingizmi? Ava. 18 turibdilar, 117 turibdilar. Ha, ega bu hammi? Ava. 118 mashinalarini bersak. Bu ham 117 sotib. 1 so'm. 1 so'm üstünde. Biri tushsa, biri chiqsa. O'rtaliq sredniy bo'lsa. Tushmaysizmi axir? Tushing ozgina. Endi bo'ladi, klientlar o'zi. Nechanchi yil bu? 18. Qani? Bering og'a, sizga barakasini bering. Mehmonlar olib. Nimani o'ylaysiz? Yana moshinda u. Naqdmi? Ha, kim bo'ldi? 4 yumshoq balon. Pul bilanmi? 18 olsa beraman, ketdim, kelsa qoldik. 18 olsa beraman. Olmadimi? Ben chiqmadi. Ava. Ishimdan ketsak edim, shep. Zaryad ham oz qolayotir. Hang. Bo'ldi, urib beramiz hozir. Ishini tushirib beraysa. 2000-yil, 2018-yil Cobalt mexanika, mashina ikkinchi poysi, konditsioneri bor, 4-pokoleniya metani bor, ABS, bunday narsalar bor. Klapon tuzilmagan. Bu svechasi tozalangan ekan. Zo'r qayta sizlarga. Ha? Klapon ochilmagan, svech krishkasi ochilgan ekan, tozalangan. Bu degani yaxshi degani. GoPro yumshoq balon o'rnatilgan. 4 eshik knopka, konditsioner hamma narsasi bor. 101 632 km yurgan. Magnitofoni. Kraska? Bir arka eshigida va ancha chiqadi. Arendam. Bundami? Qayerda роднойmi? Bo'ldi. Necha so'm? 115 da tutibmiz, kelishib beramiz. 115. Telefon nomeri? 99 964 72 52. Bo'ldi. Chatda o'xshamadimi? Bo'lmadimi? O'xshajak. Ha, telefonda gaplashib ovoz qarz ko'rsatasiz. Bo'ldi, tamom. Hozir, brat, shu liniyadami? Shu qatardami? Voy bilan, yana o'tirib qo'yman. Mexanika. 23 mi? Kuzov 24, texpasport 23, mexanika 26 ming yurgan. Rangi darkmi bo'ladi, hang? ABSsiz bo'ladi bu mexanik 23lar. Metan 3-pokoleniya, lekin motor taraf idealniy. Yumshoq balon balandini o'rnatilgan, to'g'rimi? Kraska neda bor? Kraska yo'q bunda. Роднойmi? 100% родной. Metan bormidi shu? Metani bor. Pokoleniyamidi? Yo'q, 3-pokoleniya. Puli? Pulni 148 dan qaytamiz. Mexanika baland yuradi ekan, a? Zapaskalarni Ya, shart emas, tushmayapman. Ko'rsataveradi. Ya'ni 40, 42, 43 million atrofida. Hang? 43 ga so'rab turibdi buni. 45 bo'lsa beramiz. 97 dan 515 21 77. Naqd ikkilamchi farq yo'q. Farq yo'q. Ketaveradi, hang? Generalni bormi? Generalni ham beraveramiz. Bo'ldi, tamom, yaxshi, ha. O'shanda bir chaqirib qoldi, keyin. Hozir bir minut shib ketdim. Qanadi? Ov, ha. Ha, bo'ldi. Siz masjidga qidirib yana gapman. Nexia 3 so'raganlar uchun 2000-yil? 2019-yil. 2019 mexanika 2-pozitsiya 18,5 ming. 18,5 ming. Ha? Joningizni ham tutib arzon berib berasiz. Asha joningizni ham tursin hozir 1 minut. Sovuming during, yaxshimi? 2019 yurgani 18,5 ming yurgan, metan klapanlar tuzilmagan, bu yani zo'r, ABS'i bor. 4 yumshoq balon o'rnatilgan. Yurgancha dedingiz? 18,5 ming yurgan. Hop, 19. Chisi 19 mi? Hop, puli? Puli 120 da tutibmiz, kelsa. Avtomatning pulini aytmadingiz-ku, 19-yil. 120 ming. So'rab beradilar. Yo'q, endi uni emas. Oxirgi bos ekan. Yurgani to'g'ri, sal ko'rsa уже avtomat berib tutdi oxiri, og'a. Covid berib tutdi. Oxirgi bahosi 108. Og'a bunda etmadi. 803 million akit bilaman. Yo'q. Yili bormi og'a? Endi yili bo'lsam, probeg yo'q, родной ham men. Ha, bizning probegini 50 ming yurmaymi? Ha, yili bo'laveradi. Nomeringizni ayting. 94lik 177 1565. Yetdi. Endi mashina? Men maksimal darajada savdolashdim, o'zlaringiz yana ustida savdolashasiz. Bu mashina yetdi. Qani joningizni ham turaman. Bobur, gang, necha so'm deysiz? 2023-yil. 23-yil. Mexanika. Mexanika. Bir damchi kraska bo'lsa tekin mashina. Tekin. Mut bir beraman. Endi zavod kraskalar bor, yana kraskadan boshqa. Yo'q, avariyniy bo'lsa. Bo'ldi, tamom. Klapan ochilmagan. Havo, metan bor. ABSsiz bo'ladi. Strashni emas. Xo'p. Rang kinda bo'lmadi navadi? Xija rang, ha? Shunda ozgina qirchiqi bor. Diska 15likmi? 15lik. Yumshoq balon bilan, ha? Mexanika so'raganlar uchun yana. 68 ming yurgan. Qani joningiz ham nima uchun yonib turibdi joningiz og'a? Necha so'm berib berasiz buni? Pul kerak yo'q. Pul kerak yo'q. Ha, bo'ldi, qani, ketdi. Ayting. 134 million bo'lsa naqd pul. 23 ni. 23. 134 million. 134 million. Yana ham joningiz yonsin. Yana ham jon, ozgina og'a joningiz og'a, joningiz yonsin. Asa sana aytib keladilar. Ova. Yana 1 million qaytib beraman. 2 million qayting. 2 million qayting. 132. Bo'ldi. Nomeringizni ayting. Beraka aytib ber, men ikkinchi soat cho'pa ishlaydi. 99 447 49 93. Bo'ldi, tamom. 132. Menda shunda chaqasi bor, 1 2. Lekin bir yildan kraska urilmadi. 132 milliona ketdi shunda, to'g'rimi? 23-yil. 23 bo'ldi. 20-yilni berib turibdi. Tamom, kapot ochiq qoldi og'a. Ketdik, keyingi mashina o'tib ketamiz. Og'a, siz ham joningiz ham tutmi? O'zi bir mashina bozorga joni yonganlar kelaveringlar. Men shu yerdaman. Syomka taveramiz. Qiynalinma. Makani arzon bo'lsa hammasi. To'g'rimi og'a? Ketdi. 2024. 24-yil. Cobalt avtomat korobka. Benzinda. Benzinda gaz o'rnatilmagan umuman. Ya'ni gap yo'q unda. Вообще zo'r. Chotki. Bo'ldi, tamom. Yumshoq GoPro balon. Чистый avtomat korobka 58454. Buni poddelkasi bo'lmaydi. Короче, style, zavod. Style. Tushunarli. Yurganini ko'rsatdim. 24-yil benzinda yumshoq balon o'rnatilgan bo'lgani. Necha so'm? 150. Kelishamiz bozmoz. Necha so'm olasiz? 152 million gaz qo'yib beraman. 150 ga qo'yib bering. Ketadi. Kelishamiz ustunda. Bitami? Bitadi. Nomeringiz? 97 605 77 37. Ichik baho. Zo'r. Chotki, oxiri 153 ga tushirdim metani bilan. Lekin siz 150 ga toza metan qo'yib beradigan bo'lsangiz? Yonimni qo'yib beraman. Ustoga aytib beraman. Ustoga. Uyda tayyor yo'q axir. Yo'q. Ustoda o'zi ko'rib qo'ydi. 3-pokoleniyami? Shuni ham kelishib qo'yadi, ya 4 mi? Yo'q, 3. 3 mi? Bo'ldi. 4 qo'yib beraying. Jonim yonmadi, 4 qo'yib beraying. Bo'ldi. Bas teri boshladi. Bo'ldi. Kraska yo'q-a? Yo'q, kraska yo'q. Tamam. Ag'a, ko'p joningiz yonib tursin. Qaysi mashina? Nechik do'stlar, kommentariya, like kutaman. Nastroyeni bilmayman, nima uchundir birdan ko'tarildi, shuning uchun savdolashib yuribman. 2011-yil Lacetti 1.8 mashina ikkinchi pozitsiya ekan. O'zini zavodskoy pokrishkasi, ha? Tushunarli. Ana. Pulti bor, xullas. Nima deymiz? 11-yil yurgani 300 ming. Klassika nerida? Polnasi yuz bo'lgan. Necha so'm deymiz? 63 ta. Kelishlar, ha? 55-57 atrof uraversinmi? 55 dan baland yo'q. Baland. Telefon nomer? 95 222 08 74. Istanbuldan kelsalar kelishib beramiz. Kelishlarda yana benzin bonus sotib olamizmi? Ketdi. Ikkinchi pozitsiya bu. Lacetti 1.8. Yaxshi? Sog'mi? Nega bay? Nomsan? Nima bilan? Qo'limda-ku telefonim. Xo'p, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Tushirmadik ekaningiznikini. 2000-chi yil? 2020-yil. 2020-yil mexanika. Ravon qilinganmi yo o'zimi? O'zi, ha? Ena. Ekonomizer bor, eksportni variant degani bu. 4-pokoleniya metan dedik, ABS bor, klapan tuzilmagan, i bu ham ochilmagan ekan. Bu yoni idealni. Antifriz bachok ham даже o'ziniki. Optima. Shu o'zini zavodskoy pokrishkasi. Havo eksportni shunday bo'ladi. Qaranglar, rus sidina tushib chiqadi, sidina qizishi kerak bunda. Ena. Podogrev sidina. 49525 km yurgan, oldi 2 eshik knopkali, orqasi misarovka oladi. O'ziniki halol. Kraska yo'q. 100% radmi. 20. 20. Necha so'm? 33 aytib turibman. 133. Telefon nomeringiz? 99 737 79 97. Variantlar na uning durar 15 20 30 million o'tmasa bir oy, 1,5 oy. Ha? Gaplashiladi. Tamom og'a, yaxshi. Siznikimi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Shu sog'lom? Xo'p. Naqd ikkilamchi generalning ketaveradi. 2000-yil? 19. 19-yil Cobalt ikkinchi pozitsiya mexanika bu. Короче, klapani tuzilmagan, bu ham ochilmagan, bu ham idealniy. Hashlab ketavering, sirasi tirs-tirs. Ha, ABS bor. Akkumulyator o'ziniki. Ya, qo'yilgan ekan, ha, boshqasi. Bachok o'ziniki. Yumshoq nitto. Balon tayyor. 78500 km yurgan ekan. Bozor oxiri. Palvon ishsan? Ha? Ha, o'ylayapsan. Qani, davay. Men qarab turaman, davay. Aha. Qaysisan sen? Yeşil. Yeşilmisan? Ko'k. Ko'kmisan? Qani, ur, ozgina joning qoldi. Yaxshi. Ur. Necha so'm og'a? 118. 118 million so'm. Kapotning yuzida kraska bor. Kapotning yuzida. Kapotning uzundami? Avo, o'zida. Filtrlarda yo'q. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 99 422 59 55. Bo'ldi, tamom. Kelishlar yeri bor. Avo. Tamom. Yaxshi. Gentra kimdan ekan? Assalomu alaykum. Siznikimi? Qancha yil? 2018. 2018. Mexanika birinchi pozitsiya. Pokoleniya metan. Idealniy, ochilmagan. Jaz akkumulyator qo'yilgan. Yumshoq baloni bor. YouTube'da ko'rasan endi o'zing. Ha, qolib ketding-ku oralikda. Necha so'm bu? Necha yurgan dedingiz? 59 ming. 59 ming yurgan, 19 madi? 18. 18, 59 ming yurgan. Kraska radmi? Kraska radmi 117 million so'm. 117. Beramiz. 8 107 ga berasizmi? Yo'q. 8 ga berasizmi? 8 ga beramiz, 10 dan ziyod beramiz. 10 ni uzini? Yo'q. Nomeringiz? Ko'rinishni beramiz. 94lik 117 87 07. 87 07. Variantlardan? Kelishamiz. Generalniy bo'ladi. Qani? Sen bilan konkretni savdolashamiz, ha? Qani yettasak, ayt mashina ma'lumotini. 19-yil. 19. 123 ming yurgan. Aha. Kraska родной. Hop. Motor remont bo'lgan, na ko'tarilgan. Klapan tuzilgan. Akkumulyator? Akkumulyator toza. Hop. Hech yerda ish yo'q. Kraska? Kraska родной. Родной deding, ha? Bu kizganmi buni? Bagajida turibdi. Tozasini olib berasan buni, to'g'rimi? Oh, billan, top o'ynab tosh bilan. Necha so'm deysan buni? Chexol polklar qilgan. Aha. Puli? 122 aytib turibmiz, telefonlashsalar yashib beramiz. 19 midi? 19. 19 122 mi? Balandroq qilamiz bilan. Necha? Telefon 117 ga berasan? Kelishamiz. Nomer 88 dan 859 83 53. 83 53. Metallari bor. Yaxshi? Rahmat. Og'a pauzasiz ketaman, efir. Shunda bir yoqdan ketaman. Nav so'rajaksan? Cobalt. Magnite shot kerak. Chiqarish kerakmi salonni oldingizda? Bo'ldi, chiqaramiz. Qorami? Qorasini chiqarib bo'ladi. 168 million so'm og'a. To'g'ri oldingizda chiqadi. Oqini qiyin. Style 162 oldi. To'g'ri oldingizda chiqadi. Instagramda bor og'a. Yaxshi. Ketaveradi bir yoqdan og'a. Nechanchi yil bu? 2011-yil Lacetti. 1.8. Mana shu ikkinchi pozitsiya ekan, ha? Oba. Metan, oh biling, uni sallatmadik, kuchaytirib berdik. Metani yumshoq baloni bor. Mana shu ikkinchi pozitsiya 2011-yil. Yurgani 133 ming kilometr. Tonirovka? Yo'q, razcha. Qolmadi. Endi bizlarni ko'rib turgan yashullar alashtirmaysan. Nomer tushib ketdi. Bizlar podpischiklar orasida uning odamlar yo'q-ku, yana bana tashiydi. Hammasi chestnik-ku. Necha so'm? 85 dan kelishamiz. Nomer tushirmadi. Ha? 85 dan bir. Telefon nomer? Telefon nomer 88 133 88 66. Bo'ldi. Tamam. Nechanchi yil boqam? 1 sen tushirib beraman. Bo'ldi, 10. 2010-yil yurgani 93 ming. 93 ming kilometr. Bir odam edi. Zavoddan olib turib, salondan to'g'ri o'zingiz mashinami? Ya, tirikchilik. O'zimizniki. 10. Yurgancha dedingiz? 93 ming. Klassika? Rodnoy kur qalin ishlangan. Qalin ishlangan. Ikkinchi pozitsiya ekan bu. Necha deysiz pulini? Ichida kirishtirmayman. Bo'ladi uni 83. 83 million so'm. Bo'ladi. Kelishasizmi? Uraversizlar. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 93 743 34 94. Kobaltni pokrishkasi qo'ysiz qo'ying. Nerni mashina? Sharni. Bo'ladi. Sen mashina bormi syomka? Qaysi? Zikami? Yaxshi. Keyingi mashina o'tamiz. Bu Cobalt GK2. 2020-yil mexanika 150 ming kilometr yurgan ekan. Metani bor. Klapan tuzilmagan. Bu yon tarafda gap boshqa emas, motor idealniy. Kuzovda kraska bor. Bor, kapotda bor, keyin bu krelda bor. Kapot krel. Bu yondan bo'lganmi lyoqki? Bo'ldi. Strashni emasmi? Yo'q. Rasm bor? Yo'q. Marafon yumshoq balon. Podushka atganmi? Yo'q. Atmagan. Uning katta bo'lganmi? 153 ming yurgan, 20-yil. Sezon puli? 115 bo'lsa beraman. 115? No. 8 107 108 bitam. Bu yonda salapinalar ham bor ekan, polirovkalik ishi bor ekan. 110 bitadi. 107. Hech nima ishlaringiz yo'q. Bo'ldi 107. Nomer 88 791 0002. 20 axir? Bor. Dokument ham. Bor. Bo'ldi. Qaysi? Og'a. Agar bu yana borsam ish xatan chiqmayincha mana o'taverman. Hozir keldim yandan. Yana ko'rib men chaqirmabsiz-da. Hozir shu yerga borsam shu yerda qolib ketaman. Bilingdan chiqmayinsam sistemam buzilib ketadi axir. Ya Instagramda bo'lsangiz men adminga ating qo'shib beraman. Menda просто ishlash prinsipi shunday. Bir mashina tushirib beraman bir odamdan valla. Boshqa odamning qonun neda? Qaysi? Bo'lma. 2000-yil bu? 2015-yil. Gentra. 4-pokoleniya metan. Ya'ni idealniy. Klapan tuzilmagan, свеча natgan, tozalangan ekan. Akkumulyator Delco koreyskiy, amerikankasi, avtomat korobka, Gentra diski o'rnatilgan, yumshoq baloni bor. Mashina lekin mexanika. 15 dedingizmi? 10. Gan. GNJ, mokri rang. Shu ikkinchi pozitsiya. Lekin diska o'ziniki o'xshaydi. 15 ikkinchi pozitsiya, hacha zavodskoy. Nani? Necha so'm? Yurganchada 15-yilni? Kraska? Kraska 50% bor yuzunda. Necha so'm? 100 dan kelishamiz. Bitadigan 95, dubl. 90. Yo'q, yo'q. Hang. O'rtalik atamizmi? 95. 3. Terbataversilar kelishadi. Nomer 88 133 88 66. Variant? Bor variant. Masalan, bir 30 million, 20 million yetmasa, o'zingiz bilan ham gaplashib, pul mindirmagan holda. Necha so'm bu? Ha? 116. Oh. 2017. 2017 116. Kelishamizmi? Tamam, kelishamiz, kelishamiz. 2016. Ha, 116. 2017 7. yil puli 116. Eksportni variant ekan, ama. Kelishamiz, aytilishadi. Eksport bo'ladi, yevro. Metani bor, mexanika, ha? Ha, mexanik. Qimmat deysan. Balandroq ekan ozgina. 17-yil 116 million balanddan. Hozir masalan 15-16-yildan ham 100 million aytib o'tirganlar bor-da. Endi konkretniy realni bittadan bir baho aytsangiz ish o'xshaydi. Mana hozir 17-ni 116 yurganchadi 96 ming. 8 102 103 lar bitami? 110. Ha? 110 lar. 110 baland ekan. Endi bilmadim lekin. O'zlari kommentariy qoldiradi, telefon nomer 95 dan 233 06 94. 06 94. Yetdi. Keyingi mashina o'tamiz. Og'a, nechanchi yil bu? 24-yil. 2000 yurgan. Birinchi nomeri bilan metan qo'yilgan. Metan bor, nomeri bor. Tayyor, notariusda tayyor ekan. Kredit yo'q mashina? Hech kredit yo'q. Arzon aytsangiz ketadi, qimmat aytsangiz ketmaydi. Ketadi, aytamiz. 163 kelishiladi. Ana qimmat aytdingiz shu. Telefon aytsalar qaytamiz. Tushunib anaqasizlar, прекрасно, lekin baland og'a. 24-yil metani bilan hamma narsani 10 ming yurganlarni, endi bu 3 ming hech nima emas, 10 ming 3 ming bilinmaydi u nima emas og'a. 150 milliondan metan qo'yib beraman deb turibdi. Lekin siz 160 cha dedingiz. Rossiyasi bardir uni esa. Og'a 100% chaqiramiz, ikkalamiz solishtiramiz. Chiqsa mut berib beradi hozir. Yo'q, biza 150 ber o'limiz. Necha berasiz? 1-2 so'm qaytamiz ayting. Nechadan edi? 63 da. Nomeringizni ayting. 99 dan 160 30 70. Tamam. Beradi og'a, 100% beradi. Bahoni ko'rib turibsiz-ku, men chiqarib bergan bahoni ko'rib turibsiz internetda. Ana Instagram, Telegramda bormisiz? Bahoni ko'rsangiz, endi bilmadim, og'a, savdo-ku, o'xshab ketisham mumkin. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yaxshilik, yaxshimisiz, qarmang. Nechanchi yil bu Yaxshullo? 22 mi? 20 mi? 2020-yil Cobalt avtomat korobka. Bozor ko'ri Cobalt bo'lib ketdi, bog'u. 80 70% mi? 80% ko'ri Cobalt bozor. Ha? Dum ko'p tushgan. Klapan nastroyka bo'lgan ekan. Assalomu alaykum. Bo'ldi. 20 avtomat korobka, yumshoq bola o'rnatilgan, metan pokoleniya. Kraska? Kraska yo'q. 156 ming kilometr yurgan ekan. Necha so'm? 132 aytamiz. Aytilishi. 132. Necha berasiz? Naqd bo'lsa kelishamiz. 127. 28 bo'lsa beramiz. Nomeringiz? 99 154 77 11. Bo'ldi. Kraska yo'q-a? Yo'q. Bo'ldi. Kirchik-pirchik qanday narsa ko'rmadim lekin. Og'a, anjir bahoda bo'lam. Assalomu alaykum, yaxshimi? Assalomu alaykum. So'mramiz bozor. Assalomu alaykum. Anjir baho. Assalomu alaykum. Anjir baho. Anjir bahomi? 15. 15. Xo'p, ikkinchi pozitsiya. 3 3 mi? Qani? Bir ko'ring qani. Chistimi? Chistim. Ay saf. 15. 15. Yurgancha ota 260 mı? 260 yurdingiz. Mokrasa svet ekan. 260. Tushundim, 265. Kraska neda bor? Kraska Полный. yo'q. Освещить etilgan endi bir berberlar. Men qo'shni bilmayman. Berberlar. Tushunarli, vera-vera bor ekan. Puluncha so'mda tuz 15 ni? 85 da tutma endi. Ay, tuzsiz. Iloji bo'lsa. Yo'q, unga qiyinroq agar asoshiy. Qiyinroq endi 1-2 so'm o'tiladi bo'ldi boshqa. 1-2 so'm emas, bunday buni. 79 million berib olib ketib bilan. 80 bo'lsa bitadi. 79 naq son edi. 80 bo'laveradi. Bozor oxiri uyingizga azatib, yotib, 80. Hang, gaplashamiz. Bitami shunga qarab uradi, ha? Hozir qadam kelsin, bizlar ko'ramiz. Bo'ldi, ya, bu odam ko'rib turibdi. Telefon nomeringizni aytib bering. Kim aytadi nomerini? Maqtang. 97lik. 743 64 00. Balon toza bosib degan. Yo'q, toza emas-da, endi yurgan bitta. Yo'q, xabar olsam, men adashman. Ko'zim уже horibdi men bozor oxiri. Shu. 260 ming yurgan ekan. 85 beradi ekan. Laboyda treshina yo'q. Yon bu onasi shit bo'lgan ekan. Metan bor. Metani bor. Shu yerda bu klassika bor ekan, bu yerda bor ekan. Bunda bor ekan. Bundan bor ekan. Kapotda bor ekan. Bundan bor ekan. Bundan bor ekan. Kurgon bor ekan, sloshnoy. Havo endi telar qichib qoldi. Bu kraska bilan qo'l barmoqdan bular. O'zingmi? Rengi. Ha, kimni kraskasini ko'p bering. Bo'ldi. 2023-yil 70 ming yurgan, sumka bo'lgan. 70 ming yurgan, 23. Avtomat korobka. O'zini diskasimi? Yumshoq balon. Metan поколение обычный? Обычный qo'ygan. Klapan tuzilgan? Yo'q. Tuzilmagan. Siz ishonib kapotdan turibman lekin. Zapasga tushmagan yeri. Yo'q, vaqt ketmasin deyman-da. Ekonom. Kraska yo'q. Shumka yo'q, 0. Shumka nelari? 4 eshik, patolog. Xo'p. Puli 140 deb turibman. 23 ni. 140. Ay? Qani ochmagan shu qiziq narsa ketdi. Ha, ochiqmi? Dup satami? Qo'yib. Yo'q, shart emas. Ha, patologlardan tushiring. Ha, Alkantara ochdingizmi? Uni ochdingizmi? Ha. Ketadi. Ah, 140 ta deysiz lekin, ha? Kelishasizmi? Yarim so'm kelishadi. Qarang, muddat hali. 22 edi. Ichada kalam 23-yil. 140 million so'm. Takiz plus minusi bilan 136 million bitami? 35-36 atrof. Real zo'r narx degan. Olsatar 30 ga chiqqandim men. 35 ga so'radilar. Bermaysa berasiz. Xudo xohlasa. Men uchun ustidan ham 36 ga beraman. Takiz. 5 million so'm bilan sen boyimsiz, men ham boyimman. Oluvsam emas deb haydasin qarab o'zini. 35 ga bermaysa bering. Uraversinlar. 88lik 726 11 16. Nerede mashina? Urganch aeroport. Kraska роднойda deysiz axir. Tamom, bo'ldi. Bo'ldi, shu bir yana hozir o'taman. Hammani tushiraman shu yerda. 2000-yil? 24-yil Cobalt avtomat 4-pokoleniya metani bilan. Polni o'tida shumkami? Tuzilmagan. ABS bor, o'zini antifriz bachoki, yumshoq balon. ...27410 kilometr yurgan. Kraska yo'q. Kraska Puli 158 aytaman. Aytilishi. 24 ni 158. Shumka bo'lgani uchun aytsang. Lekin yurgan ham oz emas, ko'p ham emas. Плюс-минус bilan og'a 152 million 53 atrof uraversinmi? Shumka bo'lgani shuni baq. Atak 50lar eshitib kelatirman hozir. Kelishib beramiz ishga. Bitib borsa shunga qarab uradi og'a. Bo'ldi, nomeringiz 97 758 99 35. 90cha? 99 35. Bo'ldi. Neyni mashina? Xiva. Aka o'tmaymiz. Kamera tushib qolsin. Yo'q, ideal o'zini qog'ozi turibdi xullas. Instagramga qo'yib, Instagramga zaryatim bo'ldi. Ko'r YouTube uribmiz. Bo'lmadi, kim edi? Bo'lmas. Ha? Bo'lmi? Gentra. Qancha yil boqa? 2019. 2 detalda petnosi bor. Qaysi? Eshigi mushunda bor, mushta, bir qarish. Krelida bor. Bizi krelida. Xo'p. O'sha og'ri meni yaxshi ko'rib turibdi boku. Hey. Yetamak. 180 ming yurgan, metan 4-pokoleniya. Hava. 19 dedingizmi? Hava. Tonirovka ruxsatnomasi bor, muzikari bor. Salon oshiqchina bo'lgan. Necha so'm? 122 bo'lsa beramiz. 122 million? Kami bor. Podpiskalarga yashib beramiz. 19 avtomat 122 million, ha? Yurgani yana bir aytmang. 180 ming yurgan. Yurgani sal bor ekan, lekin 122 milliondan kelishiladi. Bo'lsalar bir ishlarni qilsa bo'ladi. Tonirovka bormi? Bor. Og'a muddatsa 115 117 atrof bitami? Tekis so'zini beramiz. 20 ming. 20 ming. 18 ming. No. 118 ming. Endi zo'r baho-ku o'zi. Tamom, nomeringiz? 94 238 28 22. Trassi yo'q. Ha, bir petnoda dedingiz, ikki detalni. Bu yoqda petno, bu yoqda petno. Bo'ldi, tamom, gap yo'q. Keyingi mashina o'tamiz. Ishlatib boramiz. 23. Ha, Cobalt Gentra bo'lib ketdi-ku bozor. Nechadasiz? Boshqa narsa iloji yo'q. Ходовой mashina shu o'tibdi hozir. 23 mi? 2023-yil Gentra metanda 3-pokoleniya. Ya'ni klapan tuzilmagan, lekin svechasi tozalanib, zakonni o'tibdi, to'g'rimi? ABSsiz variant ekan. Jazz akkumulyator toza qo'yilgan, yumshoq baloni bor. Stoyka glянцевый bo'lgan qasi, vam pul, menda shu 150-200 ming so'm narsa u. Monitor, xullas, podogrev сиденья, antiradan oqqandan baras o'zini ketaversin, oddiy variant ekan. Laminatsiya ishlari qilingan ekan. Kraska yo'qmi? Yo'q. 23-yil yurgani 44 ming. 44 ming kilometr puli. 152 da endi sal qaytamiz. 152 dan kelishasiz. Balandroq aka. To'g'risi. Bu mashina yaxshi mashina. Tushunibman. Endi men vazifam savdolashish. Maksimal darajada narxni tushirib turib, ko'rib turani yetirib berish. Takiz 143 145 atrof bitami? Naqd pul. 146 bitadi. 46? 44 ating yaxshi, sizga emas, menga emas. 43 so'radim, 44. Normal, ABSsiz og'a 5-6 ming razница beradi. O'sha orada bir gap to'paman lekin. Ha? ABSdan. Tushunibman, endi baribir oxiri 45 ayonda qaytib bilmayman. Nomeringiz 45 million. 95 229 58 50. Tamom. 52 million dedilar, 7 million qaytarib so'radik. Assalomu alaykum. Siznikimi? Harman. Qancha yil? 23 oxiri. 2023-yil. Gentra. Gbo qora rang. Mexanika birinchi pozitsiya. Motor umuman suv demagan ekan. Ochilmagan. Bu yani idealni. ABS bor, metan bor. Akkumulyator o'ziniki. Demak, avtomat korobka diskka qo'yilganmi o'zinikimi? Qo'yilgan. Yumshoq baloni bilan birgalikda pult oddiy bo'lsa bor. 908 mi? Yomon emas, oddiy emas ekan unda. Nakleykasi prostoy ekan. Bu chexol, linoleum poliki bor. Rul o'ralgan, magnitofoni bor, soati yo'q, video registrator bor. Kraskasi ham родной. Yurgani 14 ming. 2023-yil 14 ming yurgan, ABS full xullas mexanika so'rag'im uchun necha so'm puli? 158. 158 million so'm. Oho. Og'a, yanaga bir gap bor. 158 million so'm avtomatni pulni aytmadingiz, og'a. Bu mashina hamma yoqda so'ramaymiz. Baland baho. Kelishamiz. Plus minusi bilan og'a. 50lar bitam. Ariyani tortmaydi, to'g'risi. Men bilib turibman-ku, real ko'rib turgan bo'lsangiz, necha so'm sotib turganimni bilib turibsiz. Bilibman, Telegramimdan hamma qanday. Ana o'lmang. Telegram oxirgi postim ochingani 153.5 avtomat korobka tarkibini lyukdan chiqardim. 50 zakunli baho. Klient chiqsa, mexanikani keptar bo'ladi. Oshunga bitib qolishi mumkin, shunaqa bo'ladi. Telefon aytaversizlar. Bitami? Bitadi, ang? Bo'ldi, nomeringiz. 99lik 257 0008. Bo'ldi. 8 million so'radik, 8 million tushdilar. Tak. Banda yo'qmi? Ishini. 2000 nechanchi yil? 23. 23-yil. Mexanika. O'zini zavodskoy diskasi, pokrishkasi, kalpaki, xullas. Shunda kikir-chiki bor ekan, ang. ABS bormi? Bor. Klapon tuzilmayapti? Yo'q. Yurgani 4400. 4400 yurgan 23-yil. Linoleum polik chexoli bor ekan. Metan bor. Yo'q. Benzindami? Bu yerda bedozgina bu yoqda bu yerda qirchiqlari bor ekan, a? Ikki yerinda bor ekan. Ya'ni bedam bor ekan, qarang. Bedam bor ekan. Qora rang ishindan. Tuni bizni mashina ishlatib birisi unda diqibdidan ishlatib gap teshiracha. Azal yo'q, aytdim, xudo solibdim. Nima kamera. Ha? Odam aytganmi? Yo'q, ko'chada qo'yib ketgan, ko'chada aytganlar, mashinadan edi-ku hamma. Ichkaridan aytgan, ya yosh bola bo'lsa roziman, zal yo'q. Agar ichkari bo'lsa, variantda gaplashamiz uni. Oh, oyoqingiz bosib bo'lsa. Zal yo'q, ha. So'm. 160 deb turibmiz. Og'a, siz hech kim gumon aytmadingiz. Unatmang axir. Mashina polirovkalik ishi bor, bir. Benzinda bu bir. Yumshoq balon qo'yishga 2. Zavod chiqqan bo'lsa shuni yuribdi-da bu. Toza yurilmagan. Tushunib turibman. ABS bor. Tushunib turibman, gap yo'q. Og'a. 60 dedingiz-ku. 52 ga bitam. 55 ga bitadi. 52 zo'r bor. Metanoz 5 million qo'yadi. Yumshoq balon qo'yadi, 3,5-4 million. Salonni deshi vomi getdi 3-4 million. Kur rasxodda. Agar yo'q tayyor bo'lsa da, og'a bo'ldi 160 zo'r boqadi shu yurishni deradim. Siz ham mashina olsangiz baribir surtasiz, shu narsa so'rashasiz, shuni so'rashib turibman. Bitam 152 keladi. Yo'q, yo'nga bitmasa shu nomeringizni ayting. 55 larga bitadi. 97 dan 515 97 01. Bo'ldi, tamom. Sog' bo'ling. Keyingi mashina o'tamiz. Qani hech kim qo'yib bilmagan bahoda qo'yib bilamizmi? Bilamizmi? Bilamiz. Qani bizdan qo'limizdan kelamagan shu narsa deb savol bersam. Kelami? Keladi. Tamom. Benzinda Cobalt 25-yil. Midnight versiya. Nomeri bor. Yurgani 18 ming. Tonirovka? Ruxsati bor. 18 ming kilometr yurgan 25-yil, tonirovka ruxsatnomasi bor, nomeri bor, tayyor, xullas, notarius oldi sotda taverasizlar. To'la 57 ga beramiz. 157. Yana ham keldimi bu? Org'am yoqib turibmi telefon? 55. 56. 55. 56. Hech yo'q baho. 100% 56. Kraska yo'qmi? Yo'q. Telefon nomeri 99 131 79 11. Ketdi. Shu bilan do'stlar videomizni yakunlaymiz. 42 minutlar, oy, necha bo'ldi? Avo, 43 minut menga ajratgan vaqtlaringizga rozi bo'lasizlar. Ha? Mexanik ham bor ekan, 19. Instagramga chiqaramiz hozir. Shu telefonni harakat etamiz. Shunaqa gaplar, kimda kim bizning videoni oxiridan ko'rgan bo'lsa, jonlari sog' bo'lsin. Biz umuman ko'rib turgan hammasining joni sog' bo'lsin. Dolib toshib kelgan musofirdan endi biza bir ko'rsatib beruvchi insonlarimizdan nima bo'lsa, arani Xudo xolasa, dolib toshib keladigan bo'lsa, bir sababchi bo'lamiz-da. Mana shunaqa gaplar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ko'p narsa so'ramayman. Like, kommentariy, podpiska. Birinchi kommentariy yozadigan joyda Telegram kanalim bo'ladi. Bo'ldi. Shunaqa gaplar. Arani bilasizlar.